prezidentimizde bana 14. sonunda kararlar gene kırpıldı bu. Prezidentin defan otmanı 5. tarafı görüntü. Ülge imtiyazlar, sağlık imtiyazları, başkanı imtiyazları, şimdi kredi imtiyazları, alakada acıratılır, limitler acıratılır. Bu yol harita kovagamız, uzunluğa dastur kovagamız 2023-2024 yıllarda Kızıl Hudut'tan sağlık hudutu çıkarış masalasıdır. Rejalarımız anıt. Qashqadaryo viloyati tog' yonbag'rida joylashgan Dehqonobod tumanida ayrim muammolarning yechimi hali hamon topilmaganligi fuqarolarning e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Yo'l tarmoqlari, ichimlik suvi, tabiiy ofatlarga texnik tayyorgarlik, ta'lim tizimi borasidagi ayrim masalalar hudud aholisining doimiy kurashib kelayotgan muammolari hisoblanadi. Jurnalistlar uyida Dehqonobod tumanidagi ijtimoiy-iqtisodiy yangilanishlar mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Tuman hokimi tomonidan so'nggi 5 yillik davrda amalga oshirilgan islohotlar hisoboti eshittirildi. Shu davr mobaynida mahallalarning 635 km ichki yo'llarini qayta asfalt qilingan. 30dan ortiq yangi maktablar qurilib, kapital ta'mirlangan. Obod mahalla dasturi asosida 22 milliard mablag' ajratilib, joylarni obod qilishga yo'naltirilgan. Kommunikatsiya masalalari qurilayotgan uylarda hamma shart-sharoitlar yetarli, chunki yaqinda viloyatimiz hokimi defanotga borganlarida 1000 kilovatlik transformator oldilar hamda hozir yaqinda ishga tushadigan 500 o'rinli fabrika uchun va o'sha yerda qurilayotgan aholi uchun qurilayotgan uylar uchun. Dina tortilib 4 km gaz tarmog'i tortilyapti. Suv tarmog'i yonida joylashgan rezervuar 2000 kubometrlik 50 metr bo'lganligi uchun o'sha bizga mahalliy budjetdan bizga liniyasini tortib beramiz. Jurnalist va blogerlar tomonidan yo'llangan ba'zi savol va takliflarga tuman hokimi dalillar va raqamlar asosida javob berdi. Rivojlantirishning yo'l xaritasi tizimi asosida keyingi ishlar rejasi to'g'risidagi murojaatlar tinglandi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyati sari muhim tamoyil asosida ishlasak, vatanimiz kelajagi porloq bo'ladi. Ushbu yo'lni bosib o'tishimiz davlat bo'g'ini hisoblanmish mahallani ozod va obod qilishdan boshlanadi. Kichik go'shalar ozod va obod bo'lsa, aholi erkin va to'q yashay boshlasa, jamiyatimiz ravnaqi va mamlakatimiz istiqboli ham porloq bo'ladi.